Xodimlar. Bermayman. Nimaga beraman? Bir go'layapti, qo'yapti Bahrom. Yonimda daraxt kesyapsan. Aka, tutayapman men, Daraxt kesmayapman. kesyapsan, mana. Men tutayapman. Men isbotlayman. Kes, o tagidan bo'ladi. Arrani ber. Bu kran kovlayapti. Boring, xodimlarga gap. Arrani ber dedim. Berilmaydi. Ber arrani. Bermayman. Arrani ber. Bermayman. Ber. Bermayman. Davlat xodimi. Bermayman. Ana xodimlar turibdi. Ana xodimlar. Bermayman. Arrani ber. Hozir arrani beraman arrani. Sotib olaman. Haqqim bor. Sotib olishga haqqim bor. Mana xodim. Arrani bering. Bering, bering. Mana. Yoqqa yuring endi, yozma. Shuni chiqarib beraman. Bor, ey. Arrani olib qo'y, qo'y. Arrani. Olib qo'y. Olib qo'y. Olib qo'y arrani. Ol, olib qo'y. Nima? Olib qo'y. Nima haqqingiz bor? Sizni nima haqqingiz bor? Ekologiya. Mana gapiraverman. Nima haqqingiz bor? Bosim o'tkazishga. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? Davlat qilganmasa, men davlat qilyapman. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? Davlat To'singlar, to'singlar. Videoga olmanglar, to'singlar. To'singlar, videoga olmanglar. Nimaga buni bo'lyapti? Hozir tadbirkorni oldida buni unaqa qilishlik noto'g'ri-da xodimga Noqonuniy xodim. turibsiz, dokumentingiz yo'q bu yerda. Kimda dokumenti yo'q? Hammani dokumenti bor.